yenge turetsi kinolarda islomiy tarix hozir politika masala uzoqlashsin. Arslan bob Ahmad Yassaviyga ana payg'ambarimizdan anaqa legendalar to'g'risida islomiy legendalar to'g'risida aytaman. Ana Humoyun daragini olib ketdi. O'shanda endi ilohiy kuch olim bilmayman nima deyotgan. Просто shunaqa anaqa ustozi bo'ladi Arslan bob degan. Arslan bob. Qiziq buva to'g'risida odamlar gapirishadi. U nimani o'zimizda yo'q, просто shirk bo'lib qolmaydimi mana shu narsani so'rayman. Endi o'shunaqa narsalar, masalan Arslon bob imom ya'ni Ahmad Yassaviy haqlarida, Xizr alayhissalom haqlaridagi mavzular, to'qima gaplar ko'p, juda ham ko'p. Bularning ya'ni voqea natijasiga qaraladi. Natija ya'ni shar'iy nuqtai nazardan mutlaq zid narsalar bo'lsa, ular inkor qilinadi. Shariatda agar asosi bo'lmasa, ularni tarqatish joiz emas. Agar aytilsa ham raddiya uchun aytiladi. Mana qanaqa gaplar bor, bular shar'an yo'q, bunaqa gaplar yo'q. Ayniqsa yaqinda ham bittasi chiqdi-ku mana u. Bismillah. Abdul Qodir Jiloniyni kavushlari to'g'risida. Otganimishlar bu yoqqa tushganimish. Bu yerda qabrlari bormish. Qabrlarida yana nima emish? Chillaga kirib ketib chiqib bir itni chirpiraqqa o'rganimishlar. Ha? Xo'ja Harorvali. Bular hammasi safsatalar. Shariatda bor narsada, ya'ni orqada manbasi bo'lmaganligi uchun shunaqa to'qishlikka majbur bo'ladi odam. To'qilgan dedi gaplar bilan ketiladi. O'zi tavajjuh degan narsa bor shariatda. Tavajjuh nima? Bir ahli ilm shogirdiga nisbatan e'tiborliroq bo'lsa, o'sha barakot topadi o'sha shogird. Bir ahli ilmning ichidan, qalbidan shogirdiga nisbatan biroz ko'ngil qolarlik ish bo'lsa, o'sha shogird baraka topmasligi bor. Buni dalillari bor. Tagida bor buni dalili, quvvatli gaplari bor. Shuning uchun ustozni ko'nini og'ritmaslik kerak, ustozni darsini to'g'ri qabul qilish kerak. Ustozga paloncha dars bering deyilmaydi. Ustoz xohlagan darsini xohlagan miqdorda beradi. U biladi sizni nima o'qishligingizni, qancha miqdor ko'tarishingizni. Mana bunga o'xshagan odob, axloqi bor buni. Dalili bormi? Bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga aytganlarki, "Sen meni yaxshi ko'rasanmi?" deganlar. "Ha, yaxshi ko'raman" degan. "Hammadan ham meni yaxshi ko'rasanmi?" deganda, "Hammadan ham men sizni yaxshi ko'raman" degan. Shunda o'zingdan ham yaxshi ko'rasanmi degan. Deganda u Umar u yolg'on gapirmaydi. "Yo'q" degan. "O'zimni yaxshiroq ko'raman" degan. Hamda bo'lmapti deganlar. Bo'lmapti bunaqa narsa deganlar. Deganda Hazrati Umar o'sha zohati ozgina turib aytadiki, "Hozir o'zimdan ham sizni yaxshi ko'rdim" deydi. Ya'ni o'sha zohati o'zgardi. Bu nima bilan bo'ldi deydi ulamolar, o'sha tavajjuh bilan bo'ldi. Hazrati Payg'ambar alayhissalotu vassalomni unga yo'llagan ya'ni yo'nalishlari bilan, ta'limlari bilan bo'ldi. Bir odamni yaxshi ko'rishlik o'zidan o'zi bildim, yaxshi ko'rib qoldim demaysizki, ertalab turib qalbingizga bugun bir kishini sevib kelay deyolmaysizki. U qalb, u qalbni o'sha sevadigan, ya'ni shariat talab qilgan miqdordagi muhabbat tavajjuh bilan bo'ladi. Dalil shu. O'shan uchun payg'ambarning merosxo'ri ulamolar, ulamolarning tavajjuhi bor. Bor. Men shaxsan ustozimizni shunaqa eng yaqin sirdosh odamlardan eshitgan gapim. Hazrat aytarkanlarki, "Men qo'rqaman birovni yomon ko'rishga." Chunki juvoy nima bo'lib ketganda, Hazrat masalan ba'zi odamlar o'tkazib yorgan Hazratga tiriklik paytlarida. O'tkazib yorgan zulmni eng kattasini qilgan. O'shaning uchun eng yomon dushmanlariga ham yomon qarashlikka xavotir qilar ekanlarda. Shu xasti imomda namozga chiqqanlarida orqalaridan kelib tepib sallalarini tushirib yorgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni. O'sha odamni qanday o'lganligini ko'zimiz ko'rdi, biz ko'rdik o'sha odamni qanaqa ahvolda bo'lganini. Ahli ilmga shunaqa ishlarni qilishgan, ya'ni ahli ilm u ham sizga menga o'xshagan odam. Lekin unda Allohning ilmi bor. Alloh bergan bir narsa bor unda. Boshqa odamga bermadi uni. O'sha hurmatga loyiq bo'lgan e'tiborli tarafi shu.
Nimaga odamlar ko'chada bir boyni ko'rsa qo'lini qovushtiradi-yu? U ham odam edi. Bir rahbarni ko'rsa oldida qo'lini qovushtirib o'tiradi-yu? Ahli ilmga kelganda muomil o'zgaradi. Ahli ilmga berilgan narsa u rahbarda ham yo'q, u boyda ham yo'q aslida. Bundagi narsa ahli ilmda, ikki dunyolik narsa. Bu e'tiborli narsa. Shuning uchun bunaqa narsalarni daliliga suyanaverish kerak. Buni odamlarni ishontiraman deb haligi chilladan chiqib itni chirpiraq qovordi deyish kerak emas. Kerak emas bu to'qilma narsa. Bu odamlarni yanada nafratini, yanada uzoqlashishiga sabab bo'ladi. Yolg'on gap ozgina ya'ni odamlarni ishontirib turadi xolos. Keyin haqiqat chiqqanda bu yolg'on uchun ko'zlagan maqsadga erisha olmaydi odam. Ziddiga erishib qoladi. Shuning uchun to'g'risini aytish kerak. U Ahmad Yassaviy haqlarida, Mashrab haqlarida, kim pirlar haqlarida ham ko'p bunaqa gaplar. Bularni hammasiga ko'pincha shunaqangi mubolag'a qo'shilgan. Keyin badiiy adabiyot ham bor. Badiiy adabiyot ham ko'pincha shunaqa narsalarga xalaqit beradi-da. Badiiy adabiyot odatda odamlarga, masalan, fuzuli kalom uchun majlisda o'tiribmiz, ovqatlandik, gaplashdik, endi bir hikoya navislik qilaylik deb kimdir hikoya o'qigan, shu hikoya o'qilgani uchun kimdir hikoya yozgan. Mavzuni ichida chiroyli janrlar, personajlar bor, lekin mavzu badiiy to'qima u. O'sha badiiy to'qimalar keyingi avlodlarga o'tib, haqiqiy narsa kitoblarda ko'rdim bo'lib ketib qolganda. Abu Hanifa haqlarida shunaqa rivoyatlar bor, u badiiy janr u. Imom Hasan, Imom Husanlarmi? Yo'q. O'sha dadalari bir joyda ketib tursalar, anaqadan olma oqib ketib kirmish suvdan. Olib turib, egasidan so'ramay tishlab yeb qo'yibdilar. Keyin men egasidan so'rashim kerak buni deb borsalar, bog' teparoqda bir boyni bog'i ekan, o'shaniki ekan. Buni so'ramay tishlab yeb qo'yibman, rozi bo'ling deganda rozi emasman degan. Keyin u rozi bo'ling. Endi janrda ko'p hikoyasi bor buni. Rozi bo'lishim uchun meni bir ko'r, cho'loq, shunaqa bir soqov qizim bor, shuni olasiz. Dermish, xullas. Majbur endi bu yosh yigit olmani yeb qo'yganimish. Majbur bo'ladi, keyin chimildiqqa kirsa, chimildiqda go'zal bir qiz turibdi. U ko'rligi nomahramni ko'rmagan, cho'loqligi ko'chaga chiqmagan, soqovligi g'iybat, harom xarij gap gapirmagan, shunga o'xshagan. Obrazda bu. Keyin tug'ilib, tug'ilganlaridan keyin 3 kunda qori bo'lgan ekanlar. 3 kunda Abu Hanifa qori bo'lgan ekanlar. Endi shunaqa haligi mutaassiflik bilan qiladiganlar bor-da, Abu Hanifani maqtashlik uchun bunaqa yolg'on kerak emas. Keyin nimaga 3 kunda bo'ldi desa, olmani yemaganimda 1 kunda qori bo'lar degan ekanlar. Ya'ni hikoyada bu odamlar vaqtini o'tkazish uchun bu ham bir san'at, o'tirib bir to'qishligan. Men to'qil bu hikoya bu. Borki o'tgan kunlar 100% hammasi bo'lganmi? Yo'q. Agar 100% hammasi bo'lgan bo'lsa, Otabek alkash bo'ladi. Alkash odam oxirida jihodda o'lgan bo'lmaydi. Obraz bular. Obraz. Shunaqa. O'shnaqangi obrazlar bilan real voqealiklarga nazar solish kerak emas. Real voqealiklarni o'zini ulamolari bor. O'shalarni kitoblardan o'rganish kerak. O'sha kifoya. Rijol ilmi borasida mana Imom Zahabiyni Siyaru a'lomun nubalo degan kitoblari bor. O'sha eng toza zotlarni, hamma muhaddis bo'lsin, tarixchi bo'lsin, zamonasining eng kuchli shaxslarini biografiyalarini yozgan. Ani kitoblarni o'qisangiz mazza qilasiz. Realda, real hayotining gaplarini yozishgan, bo'lgan voqeani yozishgan. Imom Buxoriy haqlarida ham misol uchun, Imom Muslim haqlarida, hamma tarixiy Abu Hanifa haqlarida hamma narsani yozishgan, o'shalarni o'qish kerak.